Seska Fayzulayevni qanchaga sotadi? Avgust oyida Seska safiga borib qo'shilgan paxtakor tarbiyalanuvchi Abbosbek Fayzulayevning qisqa vaqt ichida Rossiya futbol jamoatchilik e'tiborini o'ziga tortganligi yoqimli holat albatta. Mana harbiylar hujumlarini tashkil etishda jonbozlik ko'rsatayotgan 20 yoshli legionerimiz Rossiya Premier Ligasining birinchi davrasi kashfiyot sifatida e'tirof etilmoqda. Taniqli agent German Tkachenko'ning kichik intervyusida aytishicha, uning kompaniyasi mijoz hisoblangan o'zbek futboli umidiga boshqa jamoalar ham da'vogar bo'lgan ekan. Tan olish kerak, Fayzulayev transferi juda ham effektli chiqdi. Aslida CSKA ham uning imkoniyatlariga shubha bilan qaragandi. Lekin transfer uchun uncha katta bo'lmagan mablag' talab etilgani ikkilanishni tarqatib yubordi. Fayzulayevning yaxshi o'ynab ketganligi CSKA'ning murabbiylar shtabiga ham bog'liq. Ko'pchilik yigitchaning o'zini ko'rsatishiga bir necha yil ketishini taxmin qilgandi. O'zimiz ham Fayzulayevga umid bog'lagan bo'lsak-da, barchasi shu qadar tez rivojlanishini o'ylamagandik. Fayzulayevni avvaliga Moskvaning Dinamosiga tavsiya qildik, ammo javob olmadik. Aprel oyida o'tkazilgan yoshlar o'rtasidagi Osiyo chempionatida Fayzulayev eng yaxshi futbolchi bo'ldi. O'sha turnirdan keyin CSKA Abbosni kuzatib borishini bildirib, ijara masalasini hal etishni so'radi. Yana ikkita klubning jiddiy qiziqqani ham bizni biroz o'ylantirib qo'ydi. Bular Pari Nogrit va Alaniya edi. Aytishim kerakki, Alaniyada scout xizmati juda ham yaxshi ishlaydi. Yaqinda Turkiyadan 3-4 million yevrolik takliflar tushayotgani haqida xabarlar tarqaldi. O'ylashimcha CSKA 3-4 million yevrolik takliflarni o'ylab ham ko'rmaydi. Agarda Abbos bahorda ham shunday o'ynashda davom etsa, bu summa 3 baravarga ko'tariladi axir. Videoroligimiz hamkori 1xbet xalqaro bukmekerlik kompaniyasi. Eng katta koeffitsentlar, tezkor to'lovlar va eksklyuziv bonuslar. Bizning promokodimiz orqali ro'yxatdan o'tgan obunachilarimiz uchun 300 dollargacha bo'lgan bonuslar. Bularning barchasini qo'lga kiritish uchun kommentariyadagi silk orqali ro'yxatdan o'ting. Promokod FUT65. Endi esa Navbahor sobiq bosh murabbiyining so'zlarini eshitamiz. Rossiya Premier Ligasi birinchi davrasida Dinamodagi Konstantin Tyukavin yaxshi o'ynadi. Yana Abbosbek Fayzulayev. Takror aytaman, uni Lokomotivga tavsiya qilgandim. Eplay olishmadi. Bu o'zlarining muammosi. Xullas shu ikki futbolchini ajratib ko'rsata olaman xolos. Eng muhimi ular chempionatning ikkinchi yarmida ham xuddi shunday faol o'ynashlari kerak. Fayzulayevni alohida e'tirof etish kerak. Yaxshi darajadagi ijrochi, barqaror o'ynayapti, o'zini ko'rsatyapti. Agar CSKA uni qishda sotishni o'ylasa, qanchaga baholashini bilmayman. Armiyachilar imkon qadar qimmatroq, 10 million yevrodan baland bahoda sotishlari tarafdoriman. Abbosbek shunday summaga loyiqmi? Hozir jahon futbolida bu muhim emas. Futbolchilarga 100 millionlab pul sarflanyapti. Shundan kelib chiqsak, Abbosbek uchun 3-5 million yevrodan ko'prog'i yaxshiroq baho hisoblanadi. Bu orqali CSKA pul ishlab oladi. Fayzulayev esa yangi bosqich va yanada yuqori darajaga ko'tariladi. Bu esa Navbahor sobiq bosh murabbiyi Andrey Kanchelskisning so'zlari edi. Do'stlarim, video manfaatli bo'lgan bo'lsa, kanalimizga obuna bo'lib, videorolik uchun like knopkasini bosib qo'yishni yoddan chiqarmang. Ertangi videolarda ko'rishguncha.